ustoz g'usul tahorat o'rniga o'tadimi yoki alohida tahorat qilish kerakmi agar g'usul tahorat o'rniga o'tsa g'usul niyatiga tahorat niyatini qo'shish kerakmi bismillah lhamdu o g'usul tahorat o'rniga o'tadimi yo'qmi degan savol bo'lyapti g'usul ikki xil bo'ladi deyishadi ulamolar biri vojib bo'lgan g'usul bor ikkinchisi mustahab g'usul bor vojib bo'lgan g'usulga misol janobatdan 'usl qilish yoki ayol kishi hayz nifosdan 'usul qilishi bu vojib bo'lgan gusul hisoblanadi ammo mustahab bo'lgan g'usulga misol aksar ulamolar nazdida juma kuni g'usul olish yoki ehromdan oldin g'usul olish va hokazo mana bular mustahab bo'lgan 'usul hisoblanadi 'usulni ikki xil turini bilib olganimizdan keyin javob agar olinayotgan g'usul vojib g'usul bo'lsa tahorat o'rniga o'tadi deyishadi ulamolar chunki tahorat katta kichik tahorat bo'lib fuqaolar ikkiga bo'lishadi katta tahoratdan maqsad g'usul kichik tahoratdan maqsad o'zimiz bilgan tahorat demak katta tahoratga niyat qilsa janobatdan qilsa yoki ayol kishi hayzdan 'usul qiladigan bo'lsa kichik tahoratga o'tadi bunga dalil in kuntum junuban fattaharu agar junub bo'lsanglar poklanib olinglar degan boshqa narsa shart qilmadi poklanib olish g'usl olishdan boshqa narsa shart qilmadi demak tahorat ham shuni ichiga kiradi deyishadi ulamolar hadisdan dalil nabiy sallallohu alayhi vassallam onamizga aytadilar boshingizga uch hovuch suv olishingiz kifoyaso'ngra suvni qolgan tanangizga shu bilan poklanasiz deganlar imom muslim rivoyat qilgan hadis mana bu yerda shu boshiga uch marta suv olib tanasiga butunlay suv yetkazish bilan to'liq husul olish bilan fatauin poklangan bo'lasiz deyapti rasululloh sollallohu alayhi vasallam muslim mslim rivoyat qilgan demak alohida tarat olishga buyurmadilar va kichik hadas katta hadasni ostiga kiradi ya'ni hadas deganimiz nopoklik kichik nopoklik katta nopoklikni ostiga kiradi katta nopoklikdan janobatdan hayzdan poklangandan keyin o'z o'zidan tahoratga ham o'tadi u deyishadi ulamolar ibn umar roziyallohu anhudan naql qilinadi bir kishi so'ragan ekan men 'usuldan keyin ham tahorat olaman deganda laqaa maqta g'ulub ketibsan deganlar g'ulib ketibsan rasululloh sollallohu alayhi vasallam 'usul olganlarida oysha onamiz onamiz rasululloh sollallohu alayhi vasallamni gusullarini rivoyat qilganlarida g'usuldan keyin tahorat olganlari kelmagan to'g'ri oldin tahorat olganliklari kelgan 'usul olishdan oldin tahorat olganliklari kelgan lekin bu tahorat kichik betahoratlikni ketkazish uchun bo'lgan tahorat emas deyishadi chunki hali katta betahoratlikni ketkazmay turib kichigini ketkazib bo'lmaydi faqatgina bu tahorat nima yuzasidan ya'ni tahorat a'zolari sharafliroq shuning uchun g'usulda birinchi bo'lib o'sha sharafli bo'lgan tahorat a'zolaridan boshlash maqsadidagina birinchi tahorat qilinadi bu hali janobatdan g'usul olmay turib uni tahorat ko'tarilgan bo'lmaydi barbi bu bilan tahorat olgan bo'lmaydi faqatgina 'usulni o'sha tahorat a'zolari bilan boshlayotgan bo'ladi shuning uchun bu sunnat mabodo shundi qilsa qilmasa boshida tahorat olsa olmasa to'liq agar suv yetkazsa tanasiga 'usul qilgan bo'ladi va aytganimizdek bu kichik tahoratga ham o'tadi endi niyat qilgan bo'lishi shartmi savolda aytilyapti albatta gusul qilayotgan paytda ham katta tahorat ham kichik tahoratni deb niyat qilib kirib ketish kerakmi yoki niyatsiz ham shunchaki g'usulni o'zini niyat qilib kirib ketsa ham kichina tatoratga o'tadimi bu ham ixtirofli masala ba'zi ulamolar ikkalasi niyat qilib kirsa o'tadi ammo niyat qilmagan bo'lsa faqat g'usulni o'zini niyat qilgan bo'lsa kichik tahoratga ki ta o'tmaydi qaytadan tahorat ol olish kerak degan ulamolar bor shayx husayin rahmanlloh bu masalada shartemas degan yani, b g'usulni o'zini niyat qilishligi kichkina tahoratga ham o'tadi alohida niyat shartemas deganlar endi ehtiyot yuzasidan mabodo kimdir 'usul olishdan oldin ham katta ham kichik tahoratga deb niyat qilib kirib ketsa yaxshiroq ixtilofdan chiqqan bo'ladi lekin hayoldan ko'tarilib faqat g'usulni niyat qilib 'usul olgan bo'lsa ham inshaalloh kichik tahoratga o'tadi lekin bu aytganimizdek farz bo'lgan vojib bo'lgan g'usulga xos ammo juma kuni g'usul olyapti sunnat bo'lgan g'usul dedik aksar ulamolar to'g'ri vojib deganlar ham bor aksar ulamolar nazida bu sunnat hisoblanadi hatto vojib deganlarni nazdida ham juma 'usulini olish vojib deganlarni nazida ham bu nopoklik uchun olinadigan g'usul emas hadasdan olinadigan g'usul emas juma kuni olingan g'usulda mabodo g'usulni o'zini qilib tahorat olmasa bu o'tmaydi deyishadi ulamolar hatto niyat qilsa ham o'tmaydi ya'ni tahoratni niyat qilib olib gusl qilaman deb tahorat olmasa o'tmaydi nimaga deyilsa chunki kichik tahorat olish vojib tahorat olish vojib ammo jumaga g'usul qilish sunnat hech qachon vojib amal sunnat ostiga kirmaydi deydi ammo birinchi turda o'zi olinayotgan husul ham vojib edi vojib bo'lgan tahorat o'zidan ko'ra vojibroq bo'lgan boshqa bir amalni ostiga kiradi va hisobga o'tadi dedik ammo mustahab bo'ladigan bo'lsa alohida tahorat olish kerak bo'ladi agar g'usuldan oldin olgan bo'lsa va g'usul uh, asnosida ya'ni juma kuni masalan mustahab bo'lgan g'usul olish asnosida birinchi tahorat olib keyin g'usul qilgan bo'lsa shu ham kifoya qiladi faqat masalan avratini ushlash bilan taorat ketadi deganlar mabodo yuvish yuvinish asnosida avratini ushlasa qaytadan torat olish kerak bo'ladi deydi endi yani, modoki shu narsadan saqlanishni imkoni bo'lmay qolsa tegib ketishi mumkin desa keyin ol olsin deyiladi ammo oldin olsa aytganimizdek avratini ushlamaslik bilan uh, usulni tugatib qo'ysa shuni o'zi kifoya bo'lmasa oxirida qaytadan olish kerak bo'ladi agar orada boshida tahorat olib usul qilib usul asnosida avratga qo'li tegib ketsa avrat ushlash bilan tahorat ketadi degan mahsabga ko'ra qaytadan taorat olish kerak bo'ladi usulni oxirida allohu alam